Gelimagin G63 Monza Grav matoviy rangda. Rangini o'zi 7000 dopopsi turadi. Bronza diskali dopopsi turadi. 3800 euro. Double night 2 paketda parvo glushitl hamma yoq qora o'rtoqli. Bizani kuzatadiganlar biladi. Yozda bu mashinadan men 3 ta olib kelganman O'zbekistonga. Imенно shu Monza Grav hammasini men olib kelganman. Toshkentda yuradigan. 3 ta xuddi shunaqa bronza diskalar bilan. 4-chi olib borganim u yashil eksklyuzivniy rang 15,5 ming euro turadi. Konfiguratorda yo'q u rang. Shunaqa ranglar bor, konfiguratorda yo'q. Spes zakaz qilinadi o'rtoqlar. Undan ham bitta olib borganman. Mashina 3tasini o'zim olib borganman. Hozir buni ham olganman. Xudo xolisa, pulim bo'shasa hozir buni beraman. Depozitda turibdi bu. Yo Emiratga olib ketaman, yo Toshkentga olib ketaman, ko'ramiz. A22 mashina polniy full. Juda ham chiroyli rang o'rtoqlar. Mana shu mashinalar dilar informatsiya 225 ming euro turadi. Mana shu joyida 1.18 kurs bilan hisoblab olasizlar. Keyin yo'l kira, balo, battar. Qora salon mana choklari oq manufakturda. Karbon verul, karbon salon. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, men hali pul tikmaganman, zaklab berganman. O'sha olib ketaman, любой случай. O'zingizlar pulga bo'lsa arzonroq qilib berib yuboraman. Monitori yo'q, lekin mashina polniy full o'rtoqlar. Monza Grav ranglari, вообще dahshat. Tak, o'rtoqlar bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Avtosel xizmatingizda. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh.